2023 yil davomida 6 million 600 ming nafar chet el fuqarolari turistik maqsadlarda O'zbekistonga tashrif buyurgan. Shundan qarindoshlarini yo'qlash uchun 5 million 600 ming kishi, dam olish maqsadida 773 ming 200 kishi tashrif buyurgan. Shuningdek, 143 ming 500 kishi xizmat yuzasidan, 70 ming 400 kishi tijorat maqsadida, 16 ming 800 kishi esa o'qish maqsadida yurtimizga kelgan. Bu haqda statistika agentligi xabar bermoqda. Bundan tashqari 2023 yil davomida jami 61 300 nafar xorijlik davolanish maqsadida mamlakatimizga tashrif buyurgan. Ma'lumotlarga ko'ra, shifo topish maqsadida yurtimizga kelganlarning eng ko'pi Qozog'iston hissasiga to'g'ri kelmoqda. 10 700 kishi. Shuningdek, Tojikistondan 43 200 nafar, Qirg'iz Respublikasidan 5,5 ming nafar, Turkmanistondan 600 nafar, Rossiyadan 1 100 nafar va boshqa davlatlardan 200 nafar xorijliklar xuddi shu maqsadda kelgan.